Xitoyning dinga qarshi qilmishlari barg'ansiri ig'irlashmoqda. 6 fevral Masih geziti bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy yaqinda yangidan tuzish kirgizib yo'lga qo'ygan diniy ishlarni boshqarish nizomnomasini qattiq ijro qilib, Sharq Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligi barg'ansiri ig'irlashmoqda. Xabarda Xitoy bir tarafdan terrorchi degan nom bilan dinga e'tiqod qilgan ommani bostirsa, yana bir tarafdan yangidan o'ttirg'a qo'ygan diniy ishlarni boshqarish nizomnomasini qattiq ijro qilib, Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning har qanday diniy faoliyatini qonunsiz faoliyat doirasiga kirgizganligini, shunaqla Xitoylardan xristian diniga e'tiqod qilganlarning diniy e'tiqodiga qattiq to'sqinlik qilayotganligini oshkorladi. Xabarda Dunyo kishilik huquq kuzatish tashkiloti Xitoyning Uyg'urlarni terrorchi tuhmati bilan tarbiyalash lageriga qamab, kommunizm ideyasiga majbur qilayotganligini, oldingi yillari lagerga qamalganlarni 3 oydan 6 oygacha qo'yib berganligini, navbatda qamalganlarning qachon chiqib ketadiganligini bilmaydiganligini, bir qism oilada oila a'zolarining hammasi tarbiyalash lagerlariga qamalish sababi bilan oilada odam qolmaganligini, Xitoy doiralari tarbiyalash lagerini uzluksiz ko'paytgan bo'lsa-mu, biroq tarbiyalash o'rinlariga odam patmaganlikdan Sharq Turkistonning bir qism o'rinlarida masjidni tarbiyalash lageriga o'zgartganligini oshkorlagan. Xitoy Avstraliyadagi Xitoy siyosatiga qarshi demokratchilarning ovozini bo'g'ishga boshladi. 7 fevral New-York vaqti geziti xabarida bildirilishicha, Xitoy kommunistlari Avstraliyada faoliyat qilayotgan Xitoy demokratchilarining ovozini bo'g'ishga harakat qilib qolmay, balki Avstraliya jamiyatiga qo'l silishga boshlagan. Xabarda Avstraliya xalqining Xitoyning mushtum zo'rligiga bo'lgan qarshiligi Xitoyning g'arb ellariga qilayotgan dushmanliklari oldida besilib qolganligini, Xitoy boshqa erkinlikni xohlaydigan jamiyat va davlatlarni dushman hisoblaydiganligini, Xitoy Avstraliyada yashayotgan Xitoy kommunistlariga o'xshamaydigan ko'z qarashdagilarni yushurun nazorat qilayotganligini, bir qism kishilar Xitoyning yushurun nazorat obyekti bo'lib qolishdan qo'rqib yoshirinib kelayotganligini, bir qism Tayvanni Xitoyning bir qismi emas deb qaraydigan kishilarning Xitoy shirkatlaridan qo'g'langanligini, Avstraliyada Xitoy tilini ikkinchi til deb qaraydigan Xitoy fuqarolari chetga qiqilganligini, bir qism Xitoy siyosatiga qarshi aktivlarmi chetga qiqilishdan ansirab ehtiyotchan bo'lib qolganligini, Xitoyning Avstraliyadagi Xitoycha tashviqot markazining kengayib, Xitoyga qarshi aktivlarning yo'lini to'sib qo'yganligini, Xitoy Avstraliya ichida emas, balki dunyoning hamma yeriga qo'l tiqayotganligini oshkorlagan. Xitoy Sharq Turkistonda tarbiyalash lagerining borligini inkor qildi. 7 fevral Aki Press to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoyning Olmutada turishliq bosh elchisi Zhang Wei Sharq Turkistonda tarbiyalash lagerining borligini inkor qilgan. Xabarda Xitoyning Qozog'istonda turishliq bosh elchisi Zhang Wei CNN muxbirining Sharq Turkistonda necha minglagan Uyg'urning tarbiyalash lagerlariga qamalganligi haqidagi savoliga javob berganda, Xitoy ochgan tarbiyalash lageriga aloqador nurg'unlagan suratlik amaliy paketlarni, shundaqla xalqaro jamiyatdagi axborot o'rinlari egillagan ishonchlik ma'lumotlarni inkor qilib, Xinjiangda undaq ish yo'q. Hamma davlatga o'zining bexatarligi muhim. Qozog'istonda Qozog'iston bexatarligi va muqimligini qo'g'dash qonuni bor. Xitoydami ham, Amerikadami shundaq degan. Erdo'g'an Turkiyada ishlab chiqarilayotgan har qanday mahsulotning chet eldan setib olinmasligi lozim dedi. Qrim agentligi bergan xabarda bildirilishicha, Turkiya Cumhuriyeti Cumhur raisi Recep Tayyip Erdo'g'an Turkiya Büyük Millet Meclisi'deki partiyasining gruppi yig'inida so'z qilib, yerlik ishlab chiqarishning nihoyat zo'r ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Hamda Turkiyada loyihaligili ishlab chiqarg'ili bo'ladigan yumshoq detal, turli sistemalar qatorliq hech qanday bir mahsulotni qat'iy chet eldan olmaymiz. Texmo ko'p chiqim, vaqt sarf qilishga to'g'ri kelgan taqdirdami, zarur tepilganda cho'qim o'zimizning mahsulotlarini o'zimiz ishlab chiqarishimiz lozim. Biz davlat ishi sirtida nihoyat muhim harbiy harakatlarni elib berayotgan bu davrda yangi loyihalarni ishga kirishtirish uchun tezlikda harakatga o'tishga majburmiz. O'zimizning kindikini o'zimiz kesalagan taqdirda cho'qim nishonga yeta olamiz. Shuni alohida ta'kidlab o'tamanki, chet elning bizga bergan bir tal burma mehnimi navbati kelganda besim, hatto tahdid vositasiga aylantirib olganligini ko'rdik dedi. Çarşamba günkü toplantıda proje bedeli 9,4 milyar dolar olan 55 savunma sanayi projesini görüşerek
karara bağladık. Yurt içinde ve yurt dışında çok önemli askeri operasyonlar yürüttüğümüz şu dönemde savunma sanayi projelerimiz çok daha kritik hale gelmiştir. Tamamlanan projeleri gözden geçirerek daha iyiye doğru götürmek, devam eden projeleri hızlandırmak, gündemimizdeki yeni projeleri karara bağlamak için hızlı hareket etmek mecburiyetindeyiz. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmediğimiz takdirde bize verilen bir vidanın dahi yeri geldiğinde baskı, hatta şantaj malzemesine dönüştürüldüğünü gördük. PKK çomakçıları Londonda vaqa paydo qildi. 7 fevral Türkiye Ovozi radiosi bergan xabarda bildirilishicha, bo'lgunchi terrorlik tashkiloti PKK çomakçıları bu qitim Londonda vaqa paydo qilgan. Angliyaning poytaxti Londonda Türkiye armiyasining Suriyaning Afrin rayonidagi terrorchilarga qarshi elib borgan Zaytun Shayxi harbiy harakatiga norozilik bildirib namoyish o'tkazgan PKK çomakçıları vaqa paydo qilgan. Germaniyaning Salzgitter Lebenstedt shahrida namoyish o'tkazgan PKK çomakçılarimi bir Türkning mashinasini chiqib o'tgan. PKK çomakçılarının Germaniyaning Köhlin shahrida o'tkazgan namoyishidami vaqa paydo qilgan bo'lib, Köhlin saqchilari Germaniya tarafidan cheklangan PKK simvollari tushirilgan rasmlarni elib mangan bir qism namoyishchilarni nazorat ostiga olganligini bildirgan.